Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda O'zbekiston bozorlaridagi har kunlik valyuta kurslarini kuzatib borishingiz mumkin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugun 2025-yil 23-noyabr sanasi O'zbekiston bozorlarida dollar, yevro va rubl kurslarini olinishi va sotilishi bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Unga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1 million 197 ming so'm, sotsangiz 1 million 193 ming so'mni tashkil etmoqda. Eski namunadagi 100 dollar kursi esa sotsangiz 1 million 190 ming so'mni tashkil etmoqda. 100 yevro kursi esa olsangiz 117 dollar, sotsangiz 114 dollarni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi esa olsangiz 148 ming so'm, sotsangiz 143 ming so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyatlardagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.